Yollar qor va muzlamalar bilan qoplangan vaqtda transport vositasini boshqarish biroz qiyinchilik tug'diradi. Ayniqsa sovuq ob-havo sharoitida. Bu vaqt ko'pchilik jamoat transportidan foydalanadi. Xo'sh, bugungi ob-havo sharoitiga jamoat transportlari qay darajada tayyor? Ayni Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul rahbarlari tomonidan yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi avtokorxona va uyushmalarda bu borada targ'ibot uchrashuvlari tashkil etildi. Erta tongdan tashkil etilgan targ'ibot tadbirida haydovchilar sovuq ob-havo sharoitida oraliq masofani saqlash, tezlikni oshirmaslik, yo'l harakat qoidalariga amal qilishlik tushuntirildi. Shuningdek, soha xodimlari tomonidan avtosaroylarda avtobuslarning yo'nalishga chiqishdan oldin texnik jihatdan sozligi ko'zdan kechirildi. So'nggi kunlarda respublikamiz hududiga anomal sovuq kirib kelish bilan birgalikda qorli ob-havo sharoiti kuzatilmoqda. Albatta, ushbu ob-havo sharoitida harakat xavfsizligini ta'minlash muhim ahamiyat kasb etadi. Shu sababli viloyatimiz hududidagi mavjud avtokorxona va tashkilotlarda yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi uyushmalarda avtobus haydovchilari bilan profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Ushbu tadbirlar davomida ushbu korxona rahbarlariga ularni mas'uliyatini oshirib, har bir yo'nalishli avtobus haydovchisi ertalab yo'nalishga chiqishdan oldin ularni sifatli tibbiy ko'rikdan o'tkazish va har bir avtobusning texnik holatiga e'tibor qaratish lozimligi tushuntirilmoqda. Ushbu olib borilayotgan tadbirlar albatta kelgusida yo'l transport hodisalarini oldini olishga albatta xizmat qiladi. Avtobus haydovchilari har kuni yo'nalishga chiqishdan oldin shifokor ko'rigidan o'tkaziladi va ularning sog'lig'i tekshirilib, so'ngra transport vositasini boshqarishga ruxsat etiladi. Bu borada yo'l qo'yilgan kamchiliklar yuzasidan uyushma rahbarlariga tegishli topshiriqlar berildi. Mazkur nazorat va targ'ibot tadbirlari ko'zlangan asosiy maqsad harakat xavfsizligini ta'minlashdir.